O'zbekistonda o'simlik yog'i narxini barqaror saqlash maqsadida 1-maydan joriy yil oxirigacha o'simlik yog'i qo'shimcha qiymat solig'idan ozod etildi. Mayning 1-10 kunligi ortda qoldi, ammo narxlarda ijobiy ko'rsatkichlar kuzatilmayapti, ya'ni narxlar pasaymayapti. Xo'sh, buning sababi nimada? Aniqrog'i o'simlik yog'i narxining tushishiga kim yoki nima to'sqinlik qilyapti? Muxbirimiz bu mavzuni o'rganishga harakat qildi. Agar raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 9-may holatiga Toshkent shahri va viloyatlarda o'simlik yog'ining narxi minimal 16-17 ming so'm, maksimal 21-23 ming so'm atrofida ekani ko'rsatilgan. Bozorlarda esa narx turlicha. Faqat shahar hokimligi tomonidan tashkil etilgan arzonlashtirilgan yarmarkalarda o'simlik yog'ining 1 litri 16 ming so'mdan sotilyapti, ammo boshqa rastalarda bunday narxni ko'rmaysiz. O'simlik yog'iga qo'shimcha qiymat solig'i bekor bo'ldi, lekin yog' narxi tushmayapti. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi paxta yog'i va chigit narxi nazoratini kuchaytirishini ma'lum qildi. Joriy yilning aprel oyida birja savdolarida 40 dan oshiq korxona ishtirok etgan. Narx 38% ga oshib ketgan. Masalan, mart oyida 3200 dan bo'lgan bo'lsa, hozir 4000 so'mdan chigit birja savdolariga qo'yilgan. Bunda raqobat to'g'risida qonunni 11-moddasi 1-qismi 3-xatboshi asosida ko'rsatilgan qoidalar buzilgan yuzasidan ish qo'zg'atilgan. 34 ta korxonaga monopoliya qo'mitasi tomonidan narxlarni avvalgi holatiga qaytarish to'g'risida ko'rsatma berildi. Ikkinchi bosqichda biz yog'ni ham narxini o'rganishga kirishdik. Importchilar bilan ham shug'ullanmoqchimiz, o'rganamiz. Barcha bosqichlarda kuzatib, narxni mutadillashtirish bo'yicha hukumatga tegishli taklif ishlab chiqamiz. Davletov o'z kanalining yozishicha, o'simlik yog'i avvalgi mexanizm, ya'ni mahallalarni ishga solgan holda tarqatilyapti. Masalan, Buxoro viloyatida belgilangan grafik asosida barcha mahallalarda paxta yog'ining 1 litri 12-13 ming so'mdan, kunga boqar yog'i esa 16 ming so'mdan sotilayotgan ekan. Toshkent shahrida o'rganishlar olib borilganda, yarmarka tashkil etilgan, yog' narxlari past narxda, masalan 16 ming 18 mingda sotilmoqda. Lekin bu aholining kunlik ehtiyojini qondirishini inobatga olinmagan. Masalan, ertalab soat 9 da olib kelinsa, soat 10 gacha qolmay ketyapti. Kechki payt ishdan chiqib kelgan iste'molchiga yog' yetmaydi. Ma'lum bo'lishicha, chigit narxi har yili iyul-avgust oylarida ko'tarilar ekan. Eski hosil tugaganida chigitni qayta ishlaydigan yog'moy zavodlarda ishlab chiqarish quvvati 10% gacha tushib ketar ekan. Ammo yog' narxining oshishi aprel oyining oxirlarida boshlandi. Xo'sh, bunga sabab nima? Yog' narxini endi subyektiv va obyektiv sabablari bor. Birinchisi, asosiy biz import qiladigan davlat Rossiya, Ukraina, Qozog'iston. Hosildorlik past bo'lganligi sababli eksportga ular bojlar joriy qilishdi. Shu bojlar joriy qilingan munosabat bilan narx ko'tarildi. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, tadbirkorlarimiz tomonidan narxni sun'iy ravishda oshirganligi degan taxminlar bor. Shu taxminlarni o'rganish uchun boya 3 ta yo'nalishda ish olib boryapmiz. O'simlik yog'i narxining keskin oshib borishi bilan bog'liq ushbu holat yurtdoshlarimizda yana navbatlarga turib yog' olamizmi degan xavotirni uyg'otishi tabiiy. 2019-yilda Moliya vaziri o'rinbosari qo'shilgan qiymat solig'ining pasayishi narxlarning tushishiga olib keladi degan edi. Bundan 1,5 yil avval mamlakatimizda soliq stavkasi 20%dan 15%gacha pasaytirilgan edi, ammo tovarlar va xizmatlarning aksariyati bo'yicha narxlar tushmagan. Statistik ma'lumotlar mamlakatimizda oziq-ovqat mahsulotlari hatto Yevropa mamlakatlaridan ham qimmat ekanini ko'rsatdi. Ma'lum qilinishicha, ayni paytda o'simlik yog'i narxi o'sishi to'xtagan. Ko'rilayotgan choralar mamlakatda o'simlik yog'i narxini barqarorlashtirishiga umid qilamiz.